Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i egallab turgan lavozimidan ozod etildi. Ichki ishlar organlarida har qanday, ayniqsa rahbarlik lavozimi, avvalo xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish, mansabini suiiste'mol qilmaslik, shaxsiy tarkibga shaxsan namuna bo'lish sharti bilan beriladi. Mana shu shartni bajarmaganlarga esa bu tizimda o'rin yo'q. Farg'ona viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i podpolkovnik Ahmedov ham afsuski shundaylardan biri bo'ldi. Tizimni ta'magirlik, poraxo'rlik singari illatlardan tozalash ishlari olib borilayotgan bir paytda boshqarma boshlig'i yaqin qarindoshiga tegishli bo'lgan Malibu 2 rusumli avtomashinasida sodir etilgan qoidabuzarliklarni qonunga zid ravishda yashirishga uringanligi fosh etilganidan so'ng Malibu 2 rusumli 40081 SBA davlat raqamli avtotransport vositasiga belgilangan jarimalar davlat foydasiga to'liq undirildi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining tegishli buyrug'i bilan Farg'ona viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i podpolkovnik Ahmedov egallab turgan lavozimidan ozod etildi. Hozirda mazkur qonunbuzarlikka to'liq huquqiy baho berish uchun qo'shimcha surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Ichki ishlar organlari vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy burchimizdir konseptual g'oyasi bilan sug'orilgan mard insonlar jamlangan tizim. Xalqning davlat organlariga bo'lgan ishonchini sindirish, tizimni obro'sizlantirish tarzidagi harakat yoki harakatsizlikni sodir etgan har qanday xodim qonunlar oldida javob berishi muqarrar. Salomat bo'ling. Bo'stonliq tumanidagi reydlar davomida navbatdagi chaqiruvni oldik va yetib keldik jarima maydoniga. Hurmatli inspektor, nima bo'ldi? Voqeani aytib bersangiz. Gentra transport vositasi davlat raqam belgisini yechib harakatlanayotgan paytida to'xtatib tekshirganimizda orqa yuk xonasida davlat raqam belgisini yechib qo'yib harakatlanayotgani aniqlandi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 125-modda 5-qismiga ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yildi. Ko'rib turganingizdek, davlat raqam belgilarini yechib yurish holatlarini aniqlash bo'yicha reydlarimiz davom etmoqda va yana davom etadi. Shu sababli ham hurmatli fuqarolar, aynan Bo'stonliq tumaniga tashrif buyurayotganingizda davlat raqam belgilarini yechmasligingizni, yashirmasliklaringizni so'rab qolgan bo'lar edik. Bo'stonliq tumaniga olib borilayotgan reydlarimiz davom etmoqda. Navbatdagi Nexia 2 rusumli transport vositasi Bo'stonliq tumaniga olib boruvchi D012 Bektemir Chorba avtomobil yo'lining 54-kilometrda to'xtatib tekshirilganda, ya'ni haydovchimizdan spirtli ichimlik iste'mol qilganligi alomatlari mavjudligi aniqlandi. Shu sababli ham haydovchiga, ya'ni alkotester moslamasi orqali tibbiy ko'rikdan o'tishga taklif etildi va alkotester moslamasi orqali haydovchi, ya'ni tekshirilganda haydovchining og'iz bo'shlig'idagi, ya'ni havo tarkibida 0,178 mg etanol spirti borligi aniqlandi. Shu sababli ham haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 131-moddasiga ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtoulov vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtirildi. Endi haydovchiga, ya'ni nisbatan sud organlari tomonidan 3 yil muddatga, ya'ni transport vositasini boshqaruvdan mahrum qilish jazosi kutmoqda. Shu sababli ham har bir haydovchilarimizni yana bir bor ogohlantirib o'tamiz. Ya'ni avtomobil yo'llarida mast holda transport vositasi boshqarmasliklarini va ya'ni qo'pol turdagi qoidabuzarliklarni amalga oshirib, o'zini va o'zgalar hayotini xavf ostiga qo'ymasliklarini so'rab qolamiz. Bo'stonliq tumani chorva hududida xizmat o'tayotgan vaqtimizda davlat raqam belgisi 10H254HA transport vositasi o'z boshimchalik bilan davlat raqam belgisini yechib harakatlanayotgani aniqlandi. Holat yuzasidan transport vositasi saqlash uchun vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi. Haydovchiga esa ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Hamkor guruhlarga shahar hududida tunda sodir etilishi mumkin bo'lgan barcha huquqbuzarliklarni oldini olish, harakat xavfsizligini ta'minlash, aholi gavjum joylarda, jamoat joylarida aholining osoyishtaligini ta'minlash borasida bir qancha topshiriq va vazifalar yuklatilmoqda.
bo'lsasi Termiz shahrida tungi reyd davomida to'xtatib tekshirganimizda haydovchining yonida me'yoriy hujjatlar yo'l uchun hamda qo'lqo'da nazarda tutilgan lent chizig'lar o'tgani uchun tegishli tartibda ma'murlarni tutib transport saqlash jarayonida olib borib qo'ydi. Termiz shahrida olib borilayotgan tibbiy xizmat davrida ushbu transport vositasini haydovchiga to'xtash chorasi berganimizda haydovchi bo'ysunmasdan ketganligi hamda oxirgi kuzatib borganimizda haydovchini yonida me'yor hujjatlari yo'qligi hamda transport vositasini ikkala old eshik yonalarini tushunib qoraytirish bo'yicha ruxsatnomasini amal qilish muddati tugaganligi aniqlandi. Ushbu Kia rusumli transport vositasi to'xtatib nazorat tariqasida tekshirilganda haydovchilik huquqidan mahrum bo'lgani aniqlandi. Ushbu holat bo'yicha transport vositasi jarima maydonchasiga olib joylashtirildi. Maxsus reyd jarayonida ushbu Spark avtomashinasi inspektorlar tomonidan to'xtatilib tekshirilganda avtotransport vositasining yon oldi oynalari noqonuniy qoraytirilganligi aniqlandi. Nima sababdan noqonuniy tarzda qoraytirilgan? Avtotransport vositasida yon oynalari tekshiruv ruxsatnomalari qoraytirilgan. Ro'da mashinasi. O ishonchnoma bilan haydagandan keyin haydovchini o'zini majburiyati borda. Ruxsatnoma oling, marhamat boshqaring. Tungi xizmat vaqtida to'xtatib tekshirilganimizda transport vositasini tegishli ruxsatnomasiz metan gaz ustanovka o'rnatganligi aniqlandi va haydovchiga nisbatan elektron ma'mur bayonnoma tuzilib, avtotransport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga qo'yildi. Planshet moslamasi orqali tekshirilganda avtotransport vositasi qidiruvda ham ekanligi aniqlandi. Ushbu transport vositasini Termiz shahri hududida to'xtatib tekshirganimizda me'yoriy hujjatlarsiz oldi yon oynalarni qora plyonka o'rnatilganligi aniqlandi. Haydovchiga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashina saqlash uchun vaqtincha jarima maydonchasiga qo'yildi. Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Mana kuni kecha qonun doirasida mas'uliyat cheklangan jamiyat tomonidan yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga murojaat yo'llangan edi. Ushbu murojaatda Instabloger transport vositasini boshqarish vaqtida xavfsizlik kamaridan foydalanmasdan kontent ishlagan videosi ijtimoiy tarmoqlarga tarqaldi va ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilarining haqli e'tirozlaridan sabab bo'lgan edi. Ushbu Instabloger o'zining shaxsiy profiliga ushbu videoni joylagan vaqtlarida Xorazm viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv o'tkazilib, belgilangan tartibda ushbu Instablogerimizga joriy yilning 22-iyun kuni 1.875.000 so'm miqdorida jarima jazosi tayinlangan. Ya'ni ushbu Instablogerimiz transport vositasini tegishli hujjatlarsiz xavfsizlik kamaridan foydalanmasdan avtomashina boshqarganligi yuzasidan. O'rtoq haydovchi, ushbu holat bo'yicha o'zingiz bir izoh bering. Nima sababdan shunday qoidabuzarlik sodir qildingiz? Mashinamni mo'makaga tashladim. Jo'ram keldi. Kontent aldık. Bu narsani qaytib takrorlamaslikni tavsiya etaman. Bezirimin doğru. Haqiqatdan bezirimin bo'ldi. Jo'ram mashinada bo'lgani uchun jo'ramni mashinada bor dokumentim o'zim mashinamda. Shuning uchun chora ko'rdik, yana qonuniy shtrafini to'ladik. Jarima mashina girdi. Qonuniy ko'rdik. Sizlar shu narsani tavsiya qilmayman. Remensiz rulni olmang. Tutib o'tirib, iloj bo'lsa rulda vaqti videoga olmanglar qaytib. O'rtoq haydovchilar, ushbu holat bo'yicha sizga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 135-moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi jarimadan qo'yilgan. Ya'ni tegishli hujjatlarsiz avtomashina boshqarganligingiz yuzasidan ham xavfsizlik kamaridan foydalanmasdan avtomashina boshqarganligingiz yuzasidan. To'g'ri. Shu o'rinda barcha bizlarni kuzatib turgan ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilaridan yo'l harakati qoidalariga qat'iy rioya qilishlarini, ayniqsa blogerlarimiz o'zlarini videolarini, video kontentlarini olish vaqtlarida yo'l harakati qoidalarini buzmagan holda olishlarini so'rab qolamiz. Unutmang, qonun ustuvor, jazo muqarrar ekanligi albatta ta'minlanadi. Bo'stonliq tumani hududida bo'ldi. Maliy avtomashinasi to'xtatib turgan 01 307 MJ avtotransport haydovchi o'z boshqachalik bilan oldi o'ynatiga ta'minotga tushirib o'rnatgani aniqlandi hamda haydovchining me'yoriy hujjatlariga haydovchi guvohnoma olmaganligi aniqlandi. Haydovchi o'z boshidagi mana mayoqcha, chiroqchalar migalka moslamasi qo'yilgani aniqlandi. Haydovchining ustidan 120-moddasi bo'yicha, ma'muriy 126-moddasi bo'yicha yo'laklarni 135-qismi bo'yicha ma'muriy rasmiylashtirildi. Hurmatli haydovchi, imzo chekasizmi? Ha? Imzo chekmaysiz? Bo'stonliq tumanida xizmat jarayonimizda Gazalkent shahrida tezkor chaqiruvga yetib keldik. Nima bo'ldi? Bo'stonliq tumanida shu maxsus reys tadbirga ajratilib Niva rusumli transport vositasi to'xtatib tekshirilganda, ya'ni fuqaro voyaga yetmaganligi aniqlandi. Tegishli tartibda chorasi ko'rildi.
Hurmatli fuqaro, yoshingiz nechida? 15 ta. 15 ta. Nechinchi maktabda o'qiysiz? 3-maktab. 3-maktab. Bo'stonliq tumanida 3-maktabi. Kimga tegishli mashina? Tog'amga. Tog'angizga. O'zidan so'rab oldingizmi, o'zlari berdimi yoki o'zingiz olib chiqib ketdingizmi? O'zlaridan so'rab, O'zlari ruxsat berdilar. o'zlari ruxsat berdi. Sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalari ko'pida, masalan, voyaga yetmaganlik ishtirokida sodir bo'lyapti-da. Shuning uchun sizga maslahatim, ya'ni bunaqa holatda transport vositasini boshqarmang, xo'pmi? Haydovchilik guvohnomasini oling, keyin boshqaring, xo'p? Voyaga yetmaganligi uchun haydovchining, ya'ni transport vositasining egasiga hamda uning ota-onasiga tegishli tartibda, ya'ni Ma'muriy javobgar to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalariga ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi, avtoulov vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. Dolzarb 90 kunlik tadbirlari doirasida Samarqand viloyatidagi barcha sohaviy xizmat xodimlari uchun rahbariyat tomonidan kechki yo'riqnoma o'tkazilyapti. Ushbu yo'riqnomadan so'ng Samarqand shahar ko'chalari bo'ylab yo'l patrul xizmat xodimlari hamda sohaviy xizmat xodimlari tomonidan tungi paytda jinoyatchilikka qarshi kurash hamda sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida kuchaytirilgan reyd tadbirlari olib boriladi. Barcha haydovchilardan yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini so'rab qolamiz. Biz esa jarayonlarni yoritishda davom etamiz. Hozirgi paytda ayrim yosh haydovchilar tomonidan nikoh to'yi marosimlarida transport vositalarini guruh bo'lib, ya'ni qo'pol qoidabuzarliklar sodir etib, avtomashinani boshqarish holatlari ko'plab uchramoqda. Shu holatlardan biri Samarqand shahar Habib Abdullayev ko'chalari bo'ylab nikoh to'yi marosimlarida ayrim yosh haydovchilar transport vositalarini yo'nalishini keskin o'zgartirib, orqa yukxonalarini o'zboshimchalik bilan ochib, harakat davomida turli ko'rinishdagi qo'pol qoidabuzarliklar, ya'ni yo'l bezoriliklarini sodir etib, davlat raqam belgilarini yechib olib, transport vositalarini orqa yukxonalariga turli ko'rinishdagi moslamalarni o'rnatib olib, ushbu qo'pol qoidabuzarliklarni sodir etib, transport vositalarini boshqarganligi sababli Samarqand viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi 2-otryad yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan ushbu qoidabuzar uchar shovvozlar va transport vositalari topilib, ularga nisbatan qonuniy tartibda choralar ko'rilib, haydovchilar bilan tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Barcha haydovchilardan bu kabi holatlardan o'zlariga kerakli xulosa chiqargan holda yo'llarda haydovchilik madaniyati va yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilib, avtomashina boshqarishlarini so'rab qolamiz. Bo'stonliq tumani Maliyev avtomashinasi to'xtatilishi 01 307 MJ avtotransport haydovchi o'z boshimchalik bilan oldi, o'ynatiga ta'minotga tushirishga urinayotgani aniqlandi hamda haydovchining me'yoriy hujjatlariga haydovchi guvohnoma olmaganligi aniqlandi. Haydovchi o'z boshidagi mana mayoqcha, chiroqchalar migalka moslamaga qo'yilgani aniqlandi. Haydovchining ustidan 120-moddasi bo'yicha, ma'muriy 126-moddasi bo'yicha yo'laklarni 135-qismi bo'yicha ma'muriy rasmiylashtirildi. Hurmatli haydovchi, imzo chekasizmi? Ha? Imzo chekmaysiz? Bo'stonliq tumanida olib borilayotgan reydlar davom etmoqda. Navbatdagi transport vositasini, ya'ni ushlanganligi bo'yicha chaqirtirildik va yetib keldik. Hurmatli YPX inspektori, bu transport vositasi nima bo'ldi o'zi? Toshkent viloyati maqsad transport turg'umadadman. Maliyev avtomashina to'xtatilganda haydovchi shubha uyg'ondi spirtli ichimlik bo'yicha. Keyin haydovchini alkotestimasiga taklif qildik. Hamda haydovchi 0,270 mg aniqlandi. Haydovchining ustidan yo'l harakati qoidasining 12-bandi bo'yicha ma'muriy usti 131-bandi bo'yicha chora ko'rildik. Umuman olganda, hurmatli fuqarolar, ya'ni haydovchini alkotester moslamasidan o'tkazilganda, haydovchini og'iz bo'shlig'idan chiqqan havo tarkibida 0,270 mg, ya'ni spirt borligi aniqlandi. Shu sababli ham haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgar to'g'risidagi kodeksning 131-moddasiga ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Shuni ham ta'kidlashimiz kerakki, Bo'stonliq tumanida kuchaytirilgan reydlar davom etmoqda. Asosiy e'tibor mast holda transport vositasini boshqarish, davlat raqam belgisini yechish va bundan tashqari, ya'ni hujjatsiz transport vositalarini boshqarishni aniqlash bo'yicha reydlar olib borilmoqda.
Tek fazi boshladi. Katta ham bizga xabar berishmoqda, mas holatda tayyorlash bo'yicha bu yerga tasdiqlashga yubordik. Tungi soat menlarimiz 02:00 yaqinlashmoqda. Tungi reydlar davom etmoqda. Ana shu tungi reydlar vaqtida yo'l patrul xodimlari tomonidan transportning ovozini ham maxsus apparatlar yordamida o'lchashmoqda. Yo'llarda haydovchilardan belgilangan qoidalar bo'yicha so'rab qolamiz. Bo'stonliq tumanida olib borilayotgan reydlar davom etmoqda. Navbatdagi transport vositasini, ya'ni ushlanganligi bo'yicha chaqirtirildik va yetib keldik. Hurmatli YPX inspektori, bu transport vositasi nima bo'ldi o'zi? Toshkent viloyati maqsad turg'un madadman. Malibu avtomashinalar to'xtatilganda haydovchi shubha uyg'ontirdi spirtli ichimlik bo'yicha. Keyin haydovchini alkotestimasiga taklif qildik. Hamda haydovchi 0,270 mg aniqlandi. Haydovchi ustidan yo'l harakati qoidasining 12-bandi bo'yicha ma'mur usti 131-bandi bo'yicha chora ko'rildik. Umuman olganda, hurmatli fuqarolar, ya'ni haydovchini alkotester moslamasidan o'tkazilganda, haydovchini og'iz bo'shlig'idan chiqqan havo tarkibida 0,270 mg, ya'ni spirt borligi aniqlandi. Shu sababli ham haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 131-moddasiga ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Shuni ham ta'kidlashimiz kerakki, Bo'stonliq tumanida kuchaytirilgan reydlar davom etmoqda. Asosiy e'tibor mast holda transport vositasini boshqarish, davlat raqam belgisini yechish va bundan tashqari, ya'ni hujjatsiz transport vositasini boshqarishni aniqlash bo'yicha reydlar olib borilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlar orqali davlat tomonidan har bir oilaga 650 ming so'm yoki har bir fuqaroga 10 million so'm pul berilishi to'g'risidagi xabar kelsa, bunday xabarlarga aslo ishonmang. Plastik kartangiz kodlarini turli havolalarga kiritmang va begona shaxslarga bermang. O'zingizning nomingizga rasmiylashtirilgan bank plastik kartasi, SIM karta, to'lov ilovalari va boshqa platformalarda nomingizga ochilgan akkauntlarni begona shaxslarga aslo bermang. O'zingiz tanimagan shaxslarning iltimosi bilan fuqarolik pasportingizni tutgan holda suratga tushmang. Firibgarlar sizning ma'lumotlaringizdan foydalanib, jinoyat sodir etishiga aslo yo'l qo'ymang. Ogoh bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men bank xodimiman. Hisobingiz xavf ostida. Tushunmadim, nima? Barcha plastik kartalarimiz hakerlar hujumiga uchrayapti. Sizni himoya qilish uchun iltimos, kodni ayting. Kod? Qanaqa kod? Shoshmang, hozir bitta kod keldi. 54. To'xtang. Banklar sizdan hech qachon kod so'ramaydi. Shubhali qo'ng'iroqlarga aldanmang. Yana bir firibgarlik holati. OLX va boshqa onlayn savdo platformalari orqali siz tomoningizdan sotish uchun qo'yilgan buyumlarni sotib olishni aytib qo'ng'iroq qilgani va pulni plastik kartangizga tashlab berishini bildirib yuborgan quyidagi ko'rinishdagi havolaga plastik kartangiz ma'lumotlarini aslo kiritmang. Ogoh bo'ling. Firibgarlar tomonidan Telegram messenjerdagi kanal va guruhlarda bank moliya xizmatlarini amalga oshiruvchi kompaniyalar nomi ostidagi ilovani yuklab olib, pul mablag'iga ega bo'lish, sudga chaqiruv, soliqdan qarzdorlik, bepul Telegram Premium kabi mazmunlardagi soxta xabarlar tarqalmoqda. Bu kabi soxta ilovalarni yuklab olmaslikka hamda virtual firibgarlardan ogoh bo'lishga chaqiramiz. Shubhali havolalarga kirmang va notanish fayllarni yuklamang. Telegram messenjerining sozlamalarida avtomatik yuklab olish funksiyasini o'chirib qo'ying. Shaxsiy akkauntingizni 2 bosqichli parollarni o'rnatib himoyalaning. Bu kabi soxta havolalardagi ilovalar shaxsiy ma'lumotlaringizni va parollaringizni o'g'irlovchi viruslardir. Qadrli fuqarolar, ogoh bo'ling. Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi ogohlantiradi. Ijtimoiy tarmoqlardagi onlayn savdo platformalaridan xaridni amalga oshirganda mahsulotni o'z qo'lingizga olgach to'lovni shundan so'ng amalga oshiring. Firibgarlar tuzog'iga aslo tushib qolmang. Firibgarlar yaqinlaringiz ovozidan qo'ng'iroq qilishyaptimi? Sizdan pul talab qilishmoqdami? Ogoh bo'ling. Agarda sizga noma'lum shaxslar qo'ng'iroq qilib, yaqin qarindoshingiz avtohalokat yoki boshqa noxush hodisaga sababchi bo'lganligini aytib, shoshilinch pul talab qilishsa, aslo ishonmang. Zudlik bilan yaqin atrofdagi ichki ishlar organiga yoki 102 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilib, aniqlik kiritish choralarini ko'ring. Ogoh bo'ling. Firibgarlarning yangi nayrangiga aldanib qolmang.
Amaldagi qonunchilikka ko'ra tegishli litsenziyalarsiz yoki ruxsatnomalarsiz o'q o'tar qurolni, o'q dorilarni, o'q o'tar qurollarining asosiy qismlarini ishlab chiqarish, ta'mirlash, saqlash, olib kirish, tashish, jo'natish, ulardan foydalanish, shuningdek portlovchi moddalarni, portlatish vositalarini yoki portlatish qurilmalarini ishlab chiqarish, ishlab chiqish, olish, saqlash, ulardan foydalanish, bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravarigacha miqdorida jarima, 2 yildan 5 yilgacha ozodlikni cheklash, 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish kabi jazo choralaridan birining qo'llanishiga sabab bo'ladi. Yoz faslining jazirama kunlarida tog'li hududlardan dam olish uchun dacha izlayapsizmi? Mehmon uylariga internet orqali to'lov qilishda shoshilmang. Chunki firibgarlar bu yo'nalishga ham allaqachon kirib olishgan. Bir daqiqa e'tiboringizni qarating. Bugun internet orqali ayniqsa Bo'stonliq tumanining tog'li hududlaridagi dachalarni band qilish uchun oldindan to'lov qiling mazmunidagi ko'plab e'lonlar joylashtirilmoqda. Ular orasida firibgarlar ham sizning e'tiboringizni tortuvchi ishonarli e'lonlarni joylashtirishadi. Suratlar, videolar haqiqiy e'lonlardan olingan bo'ladi. Farq shundaki, firibgarlar sizga katta va hashamatli mehmon uylarni juda arzon narxlarda taklif qilishadi. Mijozlari ko'pligini va zudlik bilan oldindan to'lov qilishingiz kerakligini ta'kidlashadi. Siz pullarni o'tkazishingiz bilan ushbu dacha haqidagi e'lon va siz bilan yozishilgan akkaunt o'chirib tashlanadi. Bularga aldanmaslik uchun faqatgina rasmiy saytlardan foydalaning. Arzon narxdagi hashamatli uylarga hech qachon oldindan to'lov qilmang. Darvoqe, Bo'stonliq tumanida ham ichki ishlar organlari xodimlari 7 kun 24 soat sizning xizmatingizda. Sizga qo'ng'iroq qilib, oila a'zolaringiz va boshqa qarindoshlaringiz yo'l transport hodisasiga uchraganligi to'g'risida yolg'on xabar berishdimi? Ishonishga shoshilmang. Mazkur xabarni o'zingiz qayta tekshiring. Firibgarlarning ko'rsatmalariga amal qilmang va ular yuborgan begona shaxslarga pul bermang. Telegram, Instagram, Facebook, WhatsApp va boshqa ijtimoiy tarmoqlar orqali turli nomlar bilan atalgan akkauntlarda sizga meros yoki xayriya pullari yoki qimmatbaho sovg'alar yuborilishini bildirib, ishonchingizni kirib, bojxona yoki boshqa xizmatlar evaziga pul to'lash lozimligini aytib, turli hisob raqamlariga pul tashlab berishni so'rashsa, bunday shaxslarga aslo ishonmang. Ogoh bo'ling, firibgarlar tuzog'iga tushib qolmang. O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini xorijga chiqishini rasmiylashtirish va O'zbekiston Respublikasi fuqarolariga xorijga chiqish biometrik pasportini berish tartibi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yil 26-dekabrdagi 4079-sonli qarori asosida amalga oshiriladi. O'zbekiston Respublikasi fuqarolari xorijga chiqish biometrik pasportini olish uchun migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'linmalariga tegishli tartibda O'zbekiston Respublikasi fuqarosining ID kartasi yoki xorijga chiqish biometrik pasporti, 16 yoshga to'lmagan shaxslar esa tug'ilganlik haqida guvohnomalarni taqdim qiladilar. O'zbekiston Respublikasi fuqarolariga xorijga chiqish biometrik pasporti quyidagi amal qilish muddatlariga beriladi. Tug'ilgan kunidan boshlab 1 yoshgacha 2 yil muddatga, 1 yoshdan 25 yoshgacha 5 yil muddatga, 25 yoshdan oshgan shaxslarga 10 yil muddatga xorijga chiqish biometrik pasporti rasmiylashtirib beriladi. yil 1-oktyabrdan boshlab bazaviy hisoblash miqdori 375 ming so'm etib belgilandi. Shu sababli ID karta uchun davlat boji 333.750 so'mni tashkil etadi. Xorijga chiqish biometrik pasport uchun davlat boji 375 ming so'mni tashkil etadi. Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi ogohlantiradi. Hurmatli yurtdoshlar, ijtimoiy tarmoqlarda treyder niqobi ostidagi firibgarlardan ogoh bo'ling. Pulingizni qisqa fursatlarda ko'paytirib oling degan yolg'onlarga ishonmang. Uyda o'tirib pul ishlang degan so'zlarga aldanib qolmang. Pullarni o'tkazib berganingizdan so'ng treyder niqobi ostidagi firibgar sizni qora listga soladi, ya'ni blok qiladi. Pullaringizni firibgarlarga berib qo'ymang. Ogoh bo'ling.
Poytaxtimizda 1-iyuldan boshlab Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi, Davlat xavfsizlik xizmati hamda shahar prokuraturasi tomonidan xavfsiz tun tezkor profilaktik tadbirlariga start berildi. Shu sababli patrul post xizmati brigadasida tungi xizmatga jalb qilingan xodimlarga tadbir oldi yo'riqnoma o'tkazildi. Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi, Davlat xavfsizlik xizmati, Bosh prokuraturasi va Milliy gvardiya boshliqlari nomidan buyuraman. Naryad. Chapga. Tadbir davomida Bektemir tumanida harakatlanib kelayotgan Tracker avtomashinasi to'xtatilganda, unda yo'lovchi sifatida ketayotgan shaxs o'zini noodatiy tutib, ichki ishlar organi xodimlarida shubha uyg'otdi va uning yonidan shaffof polietilen paketga o'ralgan o'tkir hidli jigarrang modda aniqlandi hamda daliliy ashyolar xolislar ishtirokida rasmiylashtirib olindi. Ijtimoiy tarmoqlar orqali olaman. Iste'mol qilish uchun. Buni iste'mol qilish, bu bilan shug'ullanish noqonuniyligini bilarmidingiz? Bilardim. Qanchadan beri iste'mol qilasiz? Yaqin yillardan boshlab kelaman. Iste'mol qilmagan odamlarga tatbiq ko'rishni maslahat bermayman. Oxirgi o'limgacha qamoqqa ekan. Xizmatimiz davomida Tracker avtoulovni to'xtatib tekshirganda yo'lovchi sifatida kelayotgan fuqaro chap cho'ntagidan sigaret quti orqasiga oq salapan ichiga o'tkir hidli modda borligi aniqlandi va tuman ichki ishlar bo'limiga topshirildi. Bundan tashqari Chilonzor tumanida harakatlanib kelayotgan Mercedes-Benz avtoulovi to'xtatilib tekshirilganda haydovchilik guvohnomasi soxta ekanligi aniqlandi. Mercedes-Benz avtoulovni to'xtatib tekshirganimizda haydovchilik guvohnomasi planshet orqali tekshirganimizda ba'zida aniqlanmadi. Avtoulovni vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga olib ketamiz. Shu o'rinda eslatib o'tamiz, hujjatlarni qalbakilashtirish O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 228-moddasiga muvofiq jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladi. Ushbu tezkor profilaktik tadbirlar nafaqat haydovchilar, balki qoidabuzar piyodalar uchun ham birdek amal qilmoqda. Tadbir jarayonida yo'lning qatnov qismining belgilanmagan joyidan yo'l patrul xizmati inspektorining ogohlantiruviga qaramasdan kesib o'tayotgan piyodalar to'xtatilib, ularga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. O'zingizni joningizga xavf tug'diryapsiz, o'zingiz tan jarohati olishingiz mumkin. Bila turib o'tyapsizlar. Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beramiz. Keyingi safar bunaqa qoidabuzarlik sodir qilmang, xo'p? Poytaxtimizda o'tkazilayotgan xavfsiz tun tezkor profilaktik tadbirlari nafaqat yo'llarda qoidalarga amal qilish bo'yicha, balki sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyat va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olishda ham maqsadli vazifalarni bajarishga xizmat qiladi. So'nggi yillarda ijtimoiy tarmoqlar, umuman internet orqali firibgarlik yo'li bilan birovlarning mablag'larini talon-taroj qilish holatlari ko'plab uchramoqda. Bugun yana xuddi shunday holatlar haqida gapirmoqchimiz. Gap shundaki, navbatdagi lavhamizning qo'shtirnoq ichidagi qahramonlari ham fuqarolarning soddadilligi va ishonuvchanligidan foydalanib, ularning pul mablag'larini aldov yo'li bilan qo'lga kiritishgan. Buxoro shahrida yashovchi 1976-yilda tug'ilgan fuqaro Buxoro shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'iga ariza bilan murojaat qilib, noma'lum shaxs axborot texnologiyalaridan foydalanib, uning plastik kartasidan 1,400,000 so'm pullarni yechib olganligini ma'lum qilgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, olib borilgan tezkor texnik surishtiruv hamda tergov harakatlari davomida ushbu jinoyatni Qo'qon shahrida yashovchi 1980-yilda tug'ilgan shaxs sodir qilganligi fosh etildi. Hozirgi kunda ushbu shaxsning boshqa xuddi shu turdagi fosh etilmasdan qolayotgan jinoyatlarga aloqadorligini aniqlash yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Qorako'l tumanida yashovchi 1976-yilda tug'ilgan fuqaro tuman ichki ishlar bo'limiga murojaat qilib, Telegram messenjeri orqali tanishgan noma'lum shaxs unga pul mablag'larini ko'paytirib berishni aytib, firibgarlik yo'li bilan plastik kartasidan 2,700,000 so'm pullarni o'tkazib olishga erishganligini, ammo pullarini ko'paytirib bermasdan Telegram messenjeridagi sahifalarni bloklab, unga moddiy zarar yetkazilganligini bayon qilib, o'ziga yetkazilgan moddiy zararni undirishdan amaliy yordam berishni so'ragan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, olib borilgan tezkor texnik surishtiruv hamda tergov harakatlari davomida bu jinoyatni Jondor tumanida istiqomat qiladigan 2005-yilda tug'ilgan shaxs sodir etganligi aniqlangan. Hozirgi kunda ushbu shaxsning boshqa xuddi shu turdagi fosh etilmasdan qolayotgan jinoyatlarga aloqadorligini aniqlash yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda.
2025 yil 7 may kuni noma'lum shaxs Buxoro shahrining Guliston mahallasida istiqomat qiluvchi fuqaroga tegishli bo'lgan plastik karta orqali axborot texnologiyalaridan foydalanib 13 million so'm miqdoridagi kreditni rasmiylashtirib, uni kredit mablag'larini o'zining plastik kartasiga o'tkazib olishga erishgan. Mazkur holat yuzasidan noma'lum shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, olib borilgan tezkor texnik surishtiruv hamda tergov harakatlari davomida bu jinoyatni Andijon viloyatida yashovchi 1995-yilda tug'ilgan shaxs sodir qilganligi aniqlangan. Hozirgi kunda bu shaxsning boshqa xuddi shu turdagi fosh etilmasdan qolayotgan jinoyatlarga aloqadorligini aniqlash yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Buxoro shahrida yashovchi 1999-yilda tug'ilgan fuqaro Buxoro shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga ariza bilan murojaat qilib, noma'lum shaxs unga tegishli bo'lgan plastik kartadan axborot texnologiyalaridan foydalanib 1,290,000 so'm miqdoridagi pullarni yechib olganligini va bu shaxsni topib unga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, olib borilgan tezkor texnik surishtiruv hamda tergov harakatlari davomida bu jinoyatni 1996-yilda tug'ilgan shaxs sodir qilganligi aniqlangan. Hozirgi kunda bu shaxsning boshqa xuddi shu turdagi fosh etilmasdan qolayotgan jinoyatlarga aloqadorligini aniqlash yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. 2025-yilning may oyida noma'lum shaxs Vobkent tumanining Xalach mahallasida yashovchi fuqaroni aldab, internet tarmoqlari orqali turli shaklda uning plastik kartasidan jami 2,300,000 so'm pullarni firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, olib borilgan tezkor texnik surishtiruv hamda tergov harakatlari davomida bu jinoyatni Qorovulbozor tumanida yashovchi 2002-yilda tug'ilgan shaxs sodir qilganligi aniqlandi. Hozirgi kunda jinoyat ishlarida gumon qilinayotgan bu shaxsning boshqa xuddi shu turdagi fosh etilmasdan qo'llanayotgan jinoyatlarga aloqadorligini aniqlash yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. 2023-yil 15-noyabr kunidan 2024-yil 5-iyul kuniga qadar bo'lgan vaqt mobaynida noma'lum shaxs axborot texnologiyalaridan foydalangan holatda Romitan tumanida yashovchi fuqaroga tegishli bo'lgan plastik karta hisobidan jami 500 AQSh dollar miqdoridagi pullarni firibgarlik yo'li bilan o'tkazib olishga erishib, firibgarlik jinoyatini sodir qilgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, olib borilgan tezkor texnik surishtiruv hamda tergov harakatlari davomida bu jinoyatni Samarqand viloyatida yashovchi 1989-yilda tug'ilgan shaxs sodir etganligi aniqlangan. Hozirgi kunda bu shaxsning boshqa xuddi shu turdagi fosh etilmasdan qolayotgan jinoyatlarga aloqadorligini aniqlash yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Farg'ona viloyati hududidan o'tgan A373 xalqaro ahamiyatga ega avtomobil yo'li mamlakatimizdagi eng muhim transport yo'llaridan biri hisoblanadi. Ushbu trassa orqali kun davomida yuzlab yuk va yengil avtotransport vositalari harakatlanadi. Biroq so'nggi paytlarda yo'lning chet qismida belgisiz va ruxsat etilmagan holda to'xtab turgan yuk avtomashinalari sababli yuzaga kelayotgan xavfli vaziyatlar barcha harakat ishtirokchilari uchun jiddiy tahdid tug'dirmoqda. Shuni inobatga olgan holda Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan ushbu trassa bo'ylab keng qamrovli profilaktik tadbirlar tashkil etildi. Ko'ngilsiz hodisalar, avariyalar, o'lim bilan bog'liq avariyalar bo'lyapti. Shu bo'yicha ogohlantirish uchun sizni to'xtatdik aka. Muzey suvchilar sal hushyorlikka chaqiradi aka, chanqagan bo'lsangiz. Oq yo'l yaxshi boring. Tadbir doirasida yuk avtomashina haydovchilari to'xtash uchun mo'ljallangan maxsus joylardan foydalanish zarurligi haqida ogohlantirildi. Sutkani qorong'i vaqtida aka, yo'lda qatnov qismlariga, keyin qorong'i joylarga to'xtab olmaslik bo'yicha sizni ogohlantirmoqchiman aka. Shu yo'lda chekkasiga to'xtab olyapsizlar, orqadan kelib avariya qilyapti aka. Uyqusiragan haydovchi orqangizdan kelib urib, shu bilan bog'liq ko'plab o'lim bilan bog'liq avariyalar bo'lyapti aka. Shu holatlar bo'yicha sizni ogohlantirmoqchiman aka. Haydovchilarga yo'l chetida belgisiz holda to'xtash yo'l harakati qoidalariga zid ekani va bu holat ko'p hollarda yo'l transport hodisalariga olib kelishi mumkinligi batafsil tushuntirildi. Belgilanmagan joyga to'xtamaslik bo'yicha sizni ogohlantiraman aka. Sutkani qorong'i vaqtlarida qorong'i joylarga aka, yo'lni belgilanmagan joylariga to'xtamang, tushundingiz aka? Bunday tadbirlar nafaqat haydovchilarning huquqiy ongini yuksaltirish, balki kelgusidagi ehtimoliy yo'l transport fojialarini oldini olishda muhim ahamiyat kasb etadi. Har bir haydovchi, har bir fuqaro harakat xavfsizligi uchun mas'ul. Yo'lda qoidalarga rioya qilish, hayotga ehtirom, tiriklikka mas'uliyat.
Bugungi kunda mamlakatimizda yo'l transport hodisalarini oldini olish, fuqarolarimizning hayoti va salomatligini muhofaza qilish maqsadida qator ishlar amalga oshirilyapti. Afsuski, shunday holatlar borki, ular ko'pchilik tomonidan oddiydek qabul qilinadi, ammo aslida ular jiddiy oqibatlarga sabab bo'lishi mumkin. Shunday holatlardan biri yo'l chetida to'xtab turgan yuk avtomashinalari. Ayniqsa bu yo'l transport vositalarini noto'g'ri joyda va uzoq muddatga to'xtab qolgan hollarda ular yo'lda harakatlanayotgan boshqa haydovchilar uchun ko'rinmas to'siqqa aylanadi. Bu esa ayniqsa kechki paytlarda va noqulay ob-havo sharoitida ko'zga ko'rinmas xavf manbai bo'ladi. Yuk avtomashinalarining orqasidan noto'g'ri quvib o'tish, tezlikni oshirish yoki masofani noto'g'ri baholash natijasida ko'plab yo'l transport hodisalari sodir bo'lmoqda. Bu kabi holatlarni oldini olish, yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan viloyat bo'ylab tizimli ishlar olib borilmoqda. Avvalo, viloyat hududida faoliyat yuritayotgan yuk avtomashinalari haydovchilari va ularning egalari bilan uchrashuvlar tashkil etilmoqda. Ularda transport vositalarini maxsus avtoturargohlarda saqlash, doimiy yo'l chetida to'xtamaslik, xavfsizlik qoidalariga qat'iy amal qilish borasida tushuntirishlar berilmoqda. Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan amalga oshirilayotgan keng qamrovli profilaktik tadbirlar orqali haydovchilarning huquqiy ongi va mas'uliyatini oshirish, ularni qoidabuzarlikdan saqlashga qaratilgan ishlarni samarali tashkil etish maqsad qilib olingan. Giyohvandlik asrimizning eng xavfli illatlaridan biri. Giyohvandlik moddasini u sharoitda yetishtirish va parvarishlash esa jamiyat va kelajak uchun katta tahdid soluvchi og'ir jinoyat hisoblanadi. Qoradori 2025 keng qamrovli tezkor profilaktik tadbiri davomida inson hayotiga bevosita xavf solayotgan giyohvand moddalarni yetishtirish bilan shug'ullangan shaxslar fosh etildi va qonuniy javobgarlikka tortilishi ta'minlandi. Buxoro viloyatida o'tkazilayotgan Qoradori 2025 tezkor profilaktik tadbirlari davomida giyohvand moddalarni o'z xonadonida yetishtirish bilan bog'liq jinoiy holatlar fosh etildi. Jumladan, Shofirkon tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida tumanning Joynav mahallasida yashovchi fuqaro o'zi istiqomat qiladigan xonadonda bir tub kannabis o'simligini ekib parvarish qilayotganligi aniqlangan. G'ijduvon tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida esa Bo'lakyonda yashovchi fuqaro o'z yashash xonadoni tomorqa yerida 50 tub ko'knor o'simliklarini ekib parvarish qilib kelayotgani aniqlangan. Mazkur ikkala holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-moddasi bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Tungi soat 3 ga yaqinlashganda 102 raqami orqali Yunusobod tumanidagi ko'p qavatli uylarning birida yong'in bo'layotganligi to'g'risida xabar kelib tushadi. Patrul post xizmat xodimlari fuqarolarga yordam berish va vaziyatni o'rganish maqsadida yo'lga otlanishadi. Xodimlar qarashdagi xonadonda tutun bor-u, olov yo'q. O'tga kirishni boshlaganimizda podyezdda qanaqadir juda o'tkir hidli tutun borligi aniqlandi. Patrul post xizmat xodimlari tezkorlik bilan ko'p qavatli uyning ichiga kirishganda shaxs o'tkir hidli o'tsimon moddani yoqayotganligiga guvoh bo'lishadi. Uchastka o'ylashayotgan, mana kameraga tushamiz. Assalomu alaykum. Qattiq o'ynaysizmi? Qiynalib o'stirganini nima uchun yoqib tashladi? Har holda mahallada yashovchilarni shirakayf qilib boshini aylantirish uchun emasdir deb o'ylayotgandirsiz. Xullas, xonadonda oilaviy janjal yuz beradi hamda jahl ustida o'simliklarni yoqib yuborishga urinishadi. Bu kirganimizda hammom qismida, cho'miladigan, yuvinadigan hammom qismida vannasiga solib yoqayotgan ekan. Shu juda o'tkir hidli o'simlikni va qo'shnilar bilan shularni so'rab qilganimizda o'zi shu yerda o'stirishini ma'lum qildi va zal mehmonxonasiga chiqqanimizda mehmonxonasida noma'lum moddani teplitsa sifatida o'stirgan. Teplitsa sifatida o'rab olib, juda quyosh nuri yorituvchi narsalar qo'yilgan laboratoriya sifat qilib qurib o'stirayotgani aniqlandi. Va tezkor tergov naryadini joyiga chaqirildi va ular xolislashtirish tartibida bayonnoma rasmiylashtirildi hammasi. Qilmish qidirmish, ekkaningni o'rasan deb xalqimiz bejizga aytishmagan. Endi bular qonun oldida javob berishadi. Giyohvand moddalar asr vabosi ekanligini va u insonni ikki dunyo xorligiga yetaklashini unutmang. Sog'ligingizga befarq bo'lmang.
Одним из ключевых показателей этапов развития в современном мире является уровень цифровизации государственных услуг. Последние годы в нашей стране по инициативе главы государства реализуются масштабные реформы в этой сфере, которые в свою очередь создают благоприятные условия для использования населением и субъектами предпринимательства цифровых услуг, улучшают деловую среду, сокращают бюрократические процедуры, а также обеспечивают возможность цифровой трансформации государственного управления, отраслей реального сектора экономики и регионов. В органах внутренних дел также проводятся мероприятия, направленные на внедрение информационных технологий в деятельность на основе единого технологического подхода. В целях упорядочения и эффективной реализации цифровизации на основании соответствующего приказа министерства были рассмотрены 38 систем, внедрение 22 из которых одобрено в практику. В результате этого была достигнута экономия средств государственного бюджета в среднем на 100 миллиардов сумм. По инициативе главы нашего государства последние годы осуществляются масштабные реформы по полной цифровизации государственных услуг. Наряду с этим в рамках цифровизации органов внутренних дел за прошедший период текущего года создано 10 информационных систем, а их общее количество достигло 33. Данные информационные системы интегрированы более чем 240 информационными ресурсами свыше 50 министерств и ведомств. За прошедший период текущего года только через систему 102 поступило свыше 5 миллионов сообщений о правонарушениях и преступлениях. Более того, с помощью системы Е-Мамури-Иш было рассмотрено более 8 миллионов административных дел. Это способствует не только повышению производительности труда сотрудников, но и экономии времени граждан, предотвращая излишние хлопоты. Вместе с тем, в органах внутренних дел также осуществляются меры по цифровизации следственного направления с целью установления контроля над сроками и качеством следствия путем полной цифровизации процессов. К ноябрю 2025 года планируется внедрение информационной системы Е-Торгов. Сегодня Министерство внутренних дел активно внедряет цифровые технологии. Чтобы повысить эффективность работы и упростить жизнь гражданам и предпринимателям, традиционные государственные услуги переводятся в электронный формат. На сегодняшний день МВД предоставляет 51 государственную услугу. Из них 34 осуществляются в электронном онлайн-формате. До конца 2025 года планируется перевести в цифровой формат еще 10 видов услуг. Цель – обеспечить удобство, оперативность и прозрачность в оказании государственных услуг. В результате процессов цифровизации, проведенных в системе Министерства внутренних дел за прошедший период 2025 года, через систему Химая-ордера пострадавшим от притеснения насилия было выдано 54,7 тысяч ордеров, урегулировано 28,2 тысячи семейных конфликтов. На платформе Е-Мухакема были обсуждены 38,4 тысячи преступлений, через систему Манзел оформлено 2,6 миллиона, через систему ID-карта 4,4 миллиона, а через систему Е-Фхоро оформлено 4,4 тысяч гражданств. За прошедший период на телефон доверия 1102 поступило 87,7 тысяч обращений. Через колл-центр «Туризм» зарегистрировано 1,4 тысячи, а через колл-центр «Зуровольник» 12,8 тысяч обращений. За прошедший период 2025 года через единый портал интерактивных государственных услуг и систему электронного лицензирования населению и субъектам предпринимательства было оказано свыше 2 миллионов 900 тысяч услуг. Из них 65% были предоставлены в электронном виде. Среди них количество услуг в сфере миграции составило 1 миллиона 200 тысяч. В результате реформ, проведенных в сфере миграции и персонализации, почти 90% предоставляемых услуг были осуществлены в электронном виде. За прошедший период текущего года более 2 миллиона 200 тысяч лиц были оформлены идентификационные ID-карты, а свыше 700 тысячам биометрические паспорта для выезда за границу. Кроме того, в каждом регионе для граждан с ограниченными возможностями и пожилых людей оформляются идентификационные ID-карты и биометрические паспорта для выезда за границу с выездом на место их проживания, а также для граждан, проживающих в отдаленных от центра районах с помощью мобильных устройств. В настоящее время в сфере миграции оказывается 17 видов государственных услуг, все они оцифрованы, при этом 15 государственных услуг предоставляются в электронном виде и через единый портал интерактивных государственных услуг. Продолжается работа по дальнейшей цифровизации системы оказания услуг населению в сфере миграции и увеличения доли электронных услуг в сотрудничестве с соответствующими министерствами и ведомствами, а также отраслевыми службами. Одним из важных направлений оказания государственных услуг в органах внутренних дел является служба обеспечения безопасности дорожного движения, которая за прошедший период текущего года оказала в общей сложности 797 155 услуг.
В настоящее время данная единая система состоит из более чем 30 модулей и налажен обмен данными с более чем 120 информационными системами 50 министерств и ведомств. Помимо этого, внедрена услуга доставки государственных регистрационных знаков и свидетельств о регистрации транспортного средства, что предоставляет гражданам возможность осуществлять регистрацию, не покидая дома. Все операции, связанные с водительскими удостоверениями, переданы в ведение Центров государственных услуг. Наряду с этим создана возможность подачи онлайн-заявки на получение и обмен водительского удостоверения через единый портал интерактивных государственных услуг. Также гражданам предоставлена возможность подавать онлайн-жалобы на постановление о наложении штрафов за нарушение правил дорожного движения без посещения территориальных управлений безопасности дорожного движения. Это позволило предотвратить необходимость посещения гражданами подразделений Государственной службы безопасности дорожного движения, возможное ожидание в очередях и излишние хлопоты. В соответствии с постановлением президента Республики Узбекистан, в рамках внедрения концепции «Безопасный город» по всей республике установлено 11 556 камер, образующих интеллектуальную систему видеонаблюдения. Из общего количества 9 721 камер, установленных по всей республике, 1019 камер являются направленными, 8 482 распознающими лица, 953 поворотными на 360 градусов и 1102 идентифицирующими государственными номерные знаки. Работы по интеграции всех этих камер были успешно выполнены. В соответствии с постановлением президента Республики Узбекистан от 3 января текущего года на Центр «Безопасный город» возложена задача поэтапной установки камер распознавания лиц и транспортных средств на входах и выходах махалей, отнесенных к красной категории, в масштабах всей республики. Центром были проведены изучения в 763 махаллях красной категории и были сделаны окончательные выводы о местах и типах камер, которые необходимо установить. В результате проведенных технических мероприятий было установлено в общей сложности 13 792 камеры. Интегрированы 4571 камера, установленная на территории 257 махаллей. В настоящее время совместно с акционерной компанией «Узбектелеком» продолжаются работы по организации сетей передачи данных до объектов, подключению оборудования к электроснабжению и его интеграции. Центром «Безопасный город» разработаны и утверждены единые технические требования по внедрению интеллектуальных систем видеонаблюдения и тревожной кнопки для создания безопасной среды и раннего предупреждения правонарушений в республике. Центром по всей республике установлены в общей сложности 893 программно-технических средства, из них 573 полностью интегрированы в систему «Административная практика» Службы безопасности дорожного движения Департамента общественной безопасности МВД, а 320 запущены в тестовом режиме. В данную платформу интегрировано более 30 баз данных министерств и ведомств, которые прошли экспертизу Министерства технологий и Центр кибербезопасности в соответствии с требованиями информационных технологий и информационной безопасности. Кроме того, в платформу «Безопасный город» интегрирована база данных Министерства внутренних дел, содержащая информацию о лицах, находящихся в розыске и состоящих на учете пробации, а также другие соответствующие данные. При посещении этими лицами махалей они идентифицируются с помощью интеллектуальных устройств видеонаблюдения через платформу «Безопасный город», и уведомление об этом отправляется на служебные планшеты инспекторов профилактики. Это способствует оперативному реагированию и предотвращению преступности. В соответствии с сетевым графиком создания единой аппаратно-программной платформы системы «Безопасный город» на 2024-2026 годы в 13 регионах республики было выделено, доставлено и введено в эксплуатацию в общей сложности 194 серверных устройства. В единую аппаратно-программную платформу интегрировано более 30 баз данных 6 министерств и ведомств. На сегодняшний день проведена экспертиза 23 веб-ресурсов и 26 информационных систем Министерства внутренних дел, действующих в сети интернет. В целях оптимизации расходов государственного бюджета в 2025 году планируется поэтапный переход всех интернет-ресурсов ведомства на правительственный портал. Эти меры направлены на повышение эффективности, надежности и цифровой устойчивости информационной инфраструктуры министерства. Примечательно, что многие необходимые средства в настоящее время производятся и собираются исходя из внутренних возможностей министерства с доставкой комплектующих частей. В этом направлении Институтом криминологии реализован ряд проектов, а в управлении материально-технического обеспечения из привезенных комплектующих собираются компьютерные моноблоки, которые затем передаются для использования в службе. В целом в системе Министерства внутренних дел принимаются все необходимые меры с четким пониманием того, что цифровизация системы является важным шагом в будущее
и фундаментальной основой строящейся структуры. Главная цель – это внедрение прочной и надежной системы общественной безопасности, защищающей интересы человека, а также создание комфортных условий для граждан и эффективной профессиональной среды для сотрудников. Последовательное выполнение поставленных задач в этом направлении будет продолжаться.